Смотрите, как появился Казахстан. На самом деле сначала называлась Казакская ССР, да, в составе РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. Потом внутри Казахской ССР создали Киргизскую ССР. Сейчас вам а потом взяли и вытащили, да. Ее отделили от РСФСР. То есть там настолько волюнтаристски принимались решения о формировании наций. Например, узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического. Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков. То же самое создавалось... А ну, кто такие азербайджанцы? Нет такой национальности азербайджанцев. Rossiyaning NTV kanalida navbatdagi ham informatsion ham ma'naviy ham mafkuraviy hujum bo'ldi O'zbekistonga nisbatan. Unda ayrim tahlilchilar deymizmi yoki olimlar qo'shtirnochida tarixchilar umuman olganda aslida shovinist tam boshqa narsa bo'lmagan bir insonlar o'zbeklar o'zi 1917-yilgacha bo'lmagan Qozoq degan millati bo'lmagan, Ozarbayjon millati bo'lmagan deya xuddi mana 17-yilda faqatgina ular millat sifatida shakllandi deb aytdi. Mana shu chiqish yoki xuddichi bir ilmiy yondashuvga akademik bir pozitsiyaga da'vogarlik qiladigan bir ko'rinishda qilingan chiqish aslida umuman g'ayri ilmiy bo'lib o'zining mazmuni bilan, mazmun mohiyati bilan aslida hech qanday bir akademik yoki ilmiy bir bahs munozara bo'lmasdan aynan O'zbekistonga, Qozog'istonga yoki Ozarbayjonga kimlarni ular eslatgan bo'lsa ham informatsion hujum tajovuzdan boshqa narsa emas edi. Bu navbatdagi chiqish bo'ldi dedim. Yaqindagina biz hammamiz muhokama qilgan bir yana misollar eslataylik. Bir oycha bo'lib qoldi. Zahar Prilepin degan yana boshqa shovinist O'zbekistonni Rossiyaga qo'shib olish kerak degan fikrlarni ham bildirgan edi. Unda ham biz o'z munosabatlarimizni bildirdik. Hattoki davlat rahbariyati darajasida davlat idoralari, Senat yoki Tashqi ishlar vazirligi ham o'z munosabatlarini bildirgan edi. Shu bois aytgandim oldin ham bunday chiqishlar, bunday haqoratli murojaatlar yoki bayonotlar birinchi emas edi va oxirgisi ham emas, uni davomi ham bo'ladi degandim. Mana ozgina vaqt o'tar o'tmas Prilepindan keyin yana bir shunday chiqish bo'ldi. Xuddi bir qandaydir bir informatsion, mafkuraviy, ma'naviy to'fon bosqiyotgandek O'zbekistonga deb tuyulyapti. Ular mana shunday hurmatsizlikni bildirishda, g'ayri ilmiy ma'lumotlarni tarqatishda to'xtamayapti, charchamayapti va o'zi maqsadi nima bulani degan albatta tabiiy savol tug'iladi. Albatta hozir bu gaplarni tarixiy jihatlariga to'xtalib o'tishga, ularni tafsilotlariga yoki hamma detallariga to'xtalib tahlil qilishga albatta ko'p vaqt kerak. Bu gaplar hammasi ular tomonidan aytilgan gaplar g'ayri ilmiy ekanligini, tarixga ham hattoki zid ekanligini isbotlash uchun dalillar talaygina. Lekin faqatgina sodda qilib mana shu odamlarga qarata maylin o'zbek millati bo'lmagan ekan, qozoq millati bo'lmagan ekan uning nazarida. Unda o'zbeklar yoki qozoqlar qayerdan paydo bo'ldi bu yerda? Mana hozir yashayotgan o'zbek xalqi, qozoq xalqi osmondan tushdimi? Deb 1917-yilga murojaat qilyapti, shunga ishora qilyapti. Mikhail Smolin degani mana shunday bir tarixchi. Unda 17-yildan oldin kim bo'lgan ekan bular? Bu makonda, Markaziy Osiyoda, hozirgi O'zbekiston yoki Qozog'iston deb atalgan yerlarda kimlar yashagan ekan? Ruslarmi? Unda ham mana shu o'zbeklarni, qozoqlarni, qirg'iz va boshqa markaziy osiyo xalqlarining bobokalonlari yashagan-ku. Ma'lum O'zbekiston deb atalmagan bo'lsa ham, uni nomi boshqacha bo'lgan, Turkiston deb atalgan. Ya'ni bu o'lkaning nomi Turkiston edi va bu Turkiston degan o'lkada mana hozirgi o'zbeklar, bugungi zamondagi o'zbeklar, qozoqlar, qirg'izlar, tojiklar, turkmanlar birga bitta umumiy
siyosiy birlashmalarda yashab kelgan va eng yirigi ular orasida Turkiston deb nom olgan va demak Turkiston degan boshqa tuzilmaga nisbatan qanday munosabat ular bildirarkan Turkiston bo'lgani to'g'ri ekanmi unda bo'lmasa degan ham savol tug'iladi. Aslida ana shu Turkiston bo'lgan o'lkani bo'lish to'g'risida qarorni ham aynan Rossiyada Markaziy ijro qo'mitasida qabul qilinganida bu jarayonda bo'lish bo'lmaslik to'g'risida ham ancha bahs-munozaralar bo'lgan. Shu jumladan bo'linmaslik haqida ham mahalliy aholi tomonidan murojaatlar, yetakchilar tomonidan murojaatlar bo'lgan. Turkistonni bo'lmaslik haqida va bo'l va hukmronlik qil degan tamoyil asosida Turkiston bo'linganida. Mana bugungi 5 ta respublikalar o'sha davrda o'tgan asr boshlarida 20-yillarda sun'iy ravishda bo'lingan bo'lib chiqqanida. Shuning uchun ham bu tarixga murojaat qilish doim qaltis ish. Qanchalik uzoq shu davom etaversa shunchalik ziddiyatlar tarixdan kelib chiqaveradi. Shu jumladan Rossiyaning o'ziga qarata ancha ularga qarshi hattoki deyishim mumkin fikrlarni ham bildirish mumkin. Tarixga juda ham ko'p berilib o'zini bilganicha talqin qilish juda qaltis ish. Shuning uchun bu murojaatlarni mana shunday gaplarni faqatgina bitta maqsadda qilinyapti deb xulosa qilishimiz mumkin. Bu faqatgina siyosiy maqsadda qilinyapti, geosiyosiy maqsadda qilinyapti. Ular tahdiddan boshqa narsa emas. Buni faqatgina g'ayri-ilmiy tarixni bilmaslik deb cheklanib baho berish menimcha noto'g'ri bo'ladi. Buning ketida albatta siyosiy maqsad yotibdi. Qolaversa biz mana shunday gaplarni eshitganda qo'shtorno ichida tarixdan aslida hech qanaqa ma'lumoti bo'lmagan tarixni yuzaki bilgan tarixchilarga javoban hattoki savol qo'yishimiz mumkin. Bunday tarixni kovlashdan maqsadingiz o'zi nima? Bu axir O'zbekistonga, mana qozoqlarni eslatishdi, Qozog'istonga, ozarbayjonliklarni eslatishdi, ular Ozarbayjonga nisbatan hurmatsizlik-ku. Xususan O'zbekiston bilan Rossiya orasida mustaqillik davrida bir paket hamkorlik bo'yicha shartnomalar to'planib kelgan. Bu davlatni mustaqil davlat sifatida Rossiya tan olib munosabatlar qurib kelgan. Xo'sh, agarda o'zbeklar bo'lmagan bo'lsa, qozoqlar bo'lmagan bo'lsa, demak bu davlatni davlat sifatida tan olmaslik da'vatmi? Demak shu paytgacha to'planib kelgan hamma shartnomalarni bekor qilish kerakmi? Denonsatsiya qilish kerakmi degan ularga ham savol qo'yishimiz mumkin. Shu jumladan O'zbekiston bilan Rossiya orasida strategik sheriklik to'g'risida, ittifoqdoshlik munosabatlari to'g'risida degan bitimlar ham imzolangan edi. Strategik sheriklik, strategik sherikka nisbatan, ittifoqdosh davlatga nisbatan mana shunday hurmatsizlik qilish o'rinlimi? Bunday chiqishlarni NTVG televideniyasiga o'xshagan mana Mikhail Smolinga o'xshaganlarni va undan oldingi va undan keyingi bo'ladiganlarga bir faqatgina bitta baho berish mumkin. Bu ham ilmiy, ham siyosiy bachkanalikdan boshqa narsa emas. Nimaga erishish mumkin bunday tarixni kovlayverib? Aslida men o'ylashimcha qancha mana shunaqa g'alamisona harakatlar bilan shunaqa bachkanalikka berilaversa ilm fandan shuncha qanchalik uzoqlashib juda ham bir primitiv tarzda o'zlarini fanini ham ifodalayversa, mana shunday pozitsiyalarni bildiraversa, faniga ham, jamiyatiga ham, davlatiga ham o'zlari faqatgina dog' tushiraveradi. Bunday bachkanaliklar aslida kimga qaratilgan bo'lsa ham, masalan O'zbekistonga yoki Qozog'istonga yoki Ozarbayjonga, bu xalqlarni faqatgina yanada safarbar bo'lishga xizmat qiladi. Ya'ni ular ko'zlagan effektni teskarisi bo'ladi deb o'ylayman. Bu xalqlar yanada zirak bo'lib, mana shunday informatsion xurujlarga yanada pishib borib, tayyorlab borib boraveradi. Ular tomonidan faqatgina shu afsuski bachkanalik bo'lib qolaveradi. Rus tarixchisi Mikhail Smolin Markaziy Osiyo davlatlarining suverenitetini shubha ostiga olyapti. Bu
o'ziga xos yana bir belgi deb qabul qilishimiz kerak. Bundan oldin biz bunday ta'kidlarni, bunday bayonotlarni rus propagandasida eshitardik. Rossiyaning butun jamiyatida bunday agressiv tafakkur nafaqat siyosiy elita darajasida, nafaqat propaganda darajasida, balki butun jamiyatda va shu bilan birga Rossiyaning ilmiy elitasida ham tarqab bo'lgan. Qo'lida kuch bo'lgan davlat tarixni o'zi yozadi degan qo'shtirnoq ichidagi prinsip asosida harakat qilyapti. Bunday bayonotlar mening nazarimda endi ko'payib boradi. O'zbekiston siyosiy elitasi ham umuman Markaziy Osiyo davlatlari bu masalada deylik, keyingi uchrashuvlarda davlat rahbarlari doirasida yoki olimlar doirasida yaktil bir qarorlarni qabul qilish kerak bo'ladi. Bunday bayonotlarga eng yumshoq munosabat bildirayotgan O'zbekiston bo'layapti. Boshqa propagandistlarning ham istagi shundan iboratki, ular O'zbekiston hududiga, xususan butun Markaziy Osiyo hududiga juda ham katta massada axborot jo'natadi. Bugun SSRning qayta tiklanishini bu hududlardagi juda ko'p insonlar xohlaydi. Rossiyani bilmaydigan u yoki bu ko'rinishda Rossiya haqida u olib borayotgan siyosat haqida to'liq ma'lumoti bo'lmagan qatlamga nisbatan operativ ta'sir ko'rsatish imkoniyati ularda kuchli. Shunday bir muhit yaratilishi kerak, O'zbekistondagi jamiyat ham bunga qarshi ekanligini jiddiy ko'rsatib berish kerak. Uning uchun O'zbekistondan axborot vositalari tirik bo'lishi kerak. Bu muammoning chuqurlashayotganligini ko'rsatadi.